Manchaligingda kelgansa shu nomlarni qo'liga. O'zi nikohingni o'qigan, o'zi Qur'on o'qitgan, seni bolasida yaxshi ko'rgan. Endi nimaga yomon ko'rib qolding birdaniga? Kim o'rgatdi senga bu bema'nigarchilikni? Arpeni xomurdimi? Pulini bermay qo'ydimi? Seni so'kdimi? Nima qildi? Seni bolasidaqa yaxshi ko'rib tarbiya qilgan edi-yu. Nimaga yomon ko'ryapsan? Inson mana bu oyatni o'qir ekan. Ba'zi bir kishilar yoshlarni ta'lim bergan. O ta'lim berib, Qur'on o'qitgan, hadislarni o'qitgan, lekin aqidasi sahih bo'lmagan. Aqidasi sahih bo'lmagandan keyin unga ba'zi narsalarni yedirgan, taomlar bergan, liboslar bergan, ammo sahih aqida vujudga kelgandan keyin u taom bergan odam bilan ham husumat barpo bo'ladi. "Ey, men sendan ko'p narsalarni kutardim. Sen bir umid qilingan bola eding. Endi bizga ajdodlarimiz qilgan narsadan qaytarasanmi seni endi?" Mana bu tavhid imtihoni og'irdir birodarlar. Mana bu soatda tog'lardan ham qalbi mustahkam bo'lmoqligi kerak bo'ladi. Inson qo'rqgan odamning oldida haqni gapirishlikka ham qiyin, ammo jur'at qilishligi mumkin. Butun hayoti bo'yicha umidvor bo'lib xizmatlarini qilgan odamning oldida haqni gapirishlik undan ham og'irroqdir. Videoyimizga klass bosing va boshqalarni ham biz tomon chorlang. Bu ham bir da'vat. Siz ham sizni qo'shing.